Hamasni 20-asr boshidagi qo'shtirnoqchida bosmachilar bilan solishtirilishiga nima deysiz? Ya'ni istiqlolchilar harakati bilan solishtirilishiga nima deysiz dedilar. Lekin men o'zim buni solishtirmagan bo'lardim ham aytdiki, qandaydir bilmadim. Yoki ilm yetishmasligidan uzumuman ham aytdiki, shu o'zimizga tegishli bo'lgan narsalarda bor-ku, ko'p narsani chegaralab qo'yaman. Masalan, milliy istiqlolchilik harakati biz uchun juda ham muhim, bu juda ham katta narsa, bu juda ham boshqa narsa. Endi Hamas to'g'risida bir narsa deya olmayman, ya'ni o'xshatishga o'zim shaxsan, chunki hali har xil gaplar yuradi-ku, endi to'g'ri media baribir odam miyasiga qo'yib qo'yadi. Shu tufayli hozir men to'g'ridan to'g'ri solishtirish to'g'risida bir narsa deya olmayman, lekin savol bu juda ham ko'p takrorlandi. Milliy ozodlik harakatlari hamisha kuchli davlatlar tomonidan terroristik deb qabul qilingan. Hammasi. U demak, bizdagi milliy istiqlolchilar bular bosmachilar. Masalan, Hamas bo'lsa bu terrorchi, yana boshqa davlatlardagi ham Saigonda ham terrorchi, terrorchilar harakati deyishgan. Eng kamida separatistlar bor. Separatistlar deydi. Masalan, qaysisini olib ko'radigan bo'lsak, masalan, o'sha Bolivar harakatlarinimi, Chegevarami, kim bular? Hammasi bularni nima? Bosmachilar yoki terroristlar yoki separatistlar va hokazo, ya'ni kuchli davlatlar o'zining axborot kuchidan foydalanib, bularni mana shunday turli xil nomlar bilan nomlagan. Shuning uchun, ya'ni buni o'ziga xos deylik, okupatsiyaga qarshi tabiiy bir o'sish jarayoni sifatida qarash mumkin. Ya'ni okupatsion harakat bo'layotgan paytda, masalan, Talibondan ham mana shunaqa nomlashadi. Bo'lmasa bular ham milliy ozodlik harakati. Ya'ni davlatning ozodligi uchun kurashgan, Rossiya bilan kurashgan, SSR bilan, mana oxirgi Amerika bilan kurashdi, undan oldin Britaniya bilan kurashgan va hokazo. Shuning uchun buni o'ziga xos bir hamisha insonning tabiatiga bog'liq, o'zining ona vatanini, ota vatanini, ota yurtini himoya qilish bilan bog'liq mana shunday vujudga keladigan harakat sifatida baholash kerak. Isroil bu ketishda obro'si yo'qolib borsa, dunyo hamjamiyati orasida Isroilning kelajagiga qanday ta'sir qiladigan savol berishdi. Xo'p, Isroilning kelajagi masalasida qiziq bir nima bo'ldi Razujaga, masalan, mana shu nimani ko'rib o'tiribman. Ja o'zi futbol ko'ravermasam ham, mana shu chempionatni ayrim o'yinlari bir bo'sh vaqtimga to'g'ri kelsa, kuchli o'ynaydigan komandalarni ko'ryapman va Arel eng katta reklama beruvchilardan biri. Arel. Va o'ylaymanki, ular ishlab chiqarilayotgan tovarlarning sifatliligi nuqtai nazaridan va ularning reklamalarining to'g'ri yo'lga qo'yilganligi va insonlarning nafsiga ta'sir etish yo'llarini juda ham yaxshi o'zlashtirganligi, yaxshi marketologligi, butun dunyodagi siyosiy institutlar, iqtisodiy tuzilmalar, moliyaviy tuzilmalarga ta'siri nuqtai nazaridan hali ularning butunlay davlatchilik sifatida qulashini taxmin qilish juda ham qiyin. Juda ham qiyin. Mana kola zavodlari ham ochilib, ya'ni nafs bu boshqa narsada bu g'arizga baribir. Hammasi joy-joyiga tushib ketdi, ya'ni qo'shtirnoqchida. Aytdiki, bu qiziq savol kelibdi. Kelajak, uzoq kelajakda deylik. Bir Comedy Club'da chiqadigan digit bor edi. Kimdan? Polmonro. Vladimir Putin bilan uchrashuvi ko'rsatilgan-ku, shuni komediya qilib chiqishgan. Kim edi? Galustyanmi? Yo'q, polvoni bor-ku bitta. Harlamov. Haligini Vladimir Putin bilan uchrashuv, Zelenskiy prezident bo'lgandan keyin u ham prezident bo'lgisi kelib qolib, Vladimir Putinga murojaat qiladi. Komik sifatida. Ha, komik bor, Vladimir Putinga murojaat qilsa, savol beradi. Shu qiziq holat o'zi. Savol beradi. Vladimir Putin, Vladimir Vladimirovich deydi. Mana deydi, Ukrainada Zelenskiy prezident bo'ldi deydi. Xo'p, nima? U ham deydi, oldin artist bo'lgan deydi. Xo'p. Nima demoqchisan? Rasaqanki, aytadiki, o'zi umuman deydi, xallam aytadi.
qandaydir umid qilsa bo'ladimi deydi. Masalan deydi, siz deydi 5 yildan keyin, 10 yildan keyin, 30 yildan keyin, 50 yildan keyin deydi. Sizni o'rningizga masalan, hop gapir oxirgacha, nimani xohlasangiz uyga ketish xohlayman deydi. Xuddi shunga o'xshab, bu savolni ham shu joyiga qo'shgan bo'lardim. Ya'ni uzoq kelajakda Rossiyaning yangi hukumati hozirgi elitani xalqaro sudga topshirishi dirjava bo'lgan Rossiyaning imijiga mos keladimi? Xalq bunga rozi bo'ladimi yangi hukumatdan? Mana qattiq savol. Ya'ni bu yerda jinoyatchimi, ya'ni xalq uni o'zi qanday qabul qilyapti va shunday deb hisoblansa ham topshiriladimi, yo'qmi? Va buni xalq buni qanday qabul qiladi yangi hukumatdan? Hamdiki, men buni juda ham jiddiy g'ayrat o'ziga xalqning xalqning es hushini yig'ib olishi tarixdan shunday holatlar ham ma'lumki, tezda o'zgargan holatlari bo'lgan, masalan Gitlerdan keyin xalq ancha o'ziga kelgan. Endi to'g'ri, bu yerda 2-chi jahon urushi, millionlab insonlarning o'limi. Endi bu Gitler kabi ahmoqni endi bu hali dunyo boshqa ko'rmagan deydiki, 70 million odamni boshini yegan bu. Ko'rmasin ham. Ko'rmasin ham. Shuning uchun ham Putinni Gitlerga o'xshatish kerak emas. Endi masala shundaki, xalqning o'zgarishi shunday bir tarixiy sharoitlar asosida tez bo'lishi ham mumkin. Lekin men bu savolni bir boshqacharoq tomondan aytgan bo'lardim. Aynan Rossiyaning davlat sifatida saqlanib qolishida bunday jinoyatchilarga, masalan, xalqaro sudga topshirmagan taqdirda ham adolatli jazo berish asosiy masalalardan biri bo'ladi. Ya'ni Rossiya bugungi holatida saqlanib qolishligi uchun federalizm g'oyasiga o'tish kerak bo'ladi. Bunday g'oya albatta mana shu Ukraina urushini to'g'ri tahlil qilishdan keyin vujudga keladi. Endi Hamidaga mana shu to'g'ri tahlil degan ham juda nisbiy tushunchaga o'xshayapti. Ya'ni bir gap bor-ku, g'oliblar tarixni yozadi va g'oliblar sud qilinmaydi degan. Qandaydir. Bali. Endi to'g'ri, bu yerda hozir kimdir g'olib bo'ldi degan ma'noda emas. Mana shu tahlillarga shu ta'sir qilib qolmasin. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarining Amerika Qo'shma Shtatlarining 45-chi yildagi atom bombasini tashlanishi Yaponiyaga. Masalan, biz uni yo'q joydan deymiz. Kimdir aytadiki, u zarurat edi, Yaponiyani qandaydir to'xtatish uchun deydi. Lekin baribir dunyo tarixidagi eng yomon bomba tashlangan. Nyurnberg protsessi bo'ldi. Lekin atom bombasini tashlash qanchalik zarurat edi va bu qanchalik o'zini oqlagan va asosli edi degan birorta jarayon bo'lmadi. Shunga aytmayman. Ha, albatta bu yerda nimani tarixni g'oliblar yozadi degan masalaga men aytardimki, tarixning o'zi javob bersa yaxshiroq bo'lardi. Ya'ni yillar davomida kim yutdi yoki bo'lmasa urushdan keyin kim to'g'ri xulosa chiqardi? Masalan, Germaniya to'g'ri mag'lub bo'ldi, lekin Germaniya bugun kuchli davlat. Va Rossiyadagi g'alaba paradlarida Mercedeslarda yuradi. Ha, Mercedeslarda yuradi va kim qanday fikrlamasin, o'sha vatanparvarlik nuqtai nazaridan, demak, Germaniyaga intilayotganlar va Rossiyaga intilayotganlar va hokazo, bunday masalalarda biz bugun SSSRni 2-chi jahon urushidan keyin tarixning bahosi nuqtai nazaridan yutdi deya olmaymizda, g'ayrat o'shaga. Ya'ni o'sha GDR, GFR nuqtai nazaridan ham o'sha ikkita davlat qo'shildi, qo'shilgandan keyin juda ham yaxshi yashayapti. Endi masala shundan iboratki, g'ayrat o'shaga Ukrainaga qilingan hujumning bitta xavfli tomoni bor Rossiyaning. Agar Rossiya o'zining mana shunday siyosatini o'zgartirmasa, masalan, Boshqirdiston ham, Checheniston ham, Dog'iston ham, Tatariston ham, Tiva ham, Mariel ham va hokazo turli xil boshqa hududlar ham o'zini Ukrainaning o'rnidagi bitta davlat sifatida tafakkur qilishni boshlaydi. Ya'ni Moskva uchun kimman degan savol paydo bo'lib boshlaydi. Kimman men Moskva uchun? Ukrainmanmi yoki Dog'istonlikmanmi yoki Chechenmanmi degan masala o'rtaga kelib boshlaydi. Bundan buyog'iga mana shu narsa jiddiylashib boraveradi. Ya'ni aynan aytayapman, Moskva uchun kimman? Agar Ukrainaga bunday munosabat bildiradigan bo'lsa, ertaga bunday siyosat asosida bizga ham shunday munosabat bo'lmaydimi? Markazdan qochma kuch mana shunday paydo bo'lib boraveradi. Shuning uchun
Rossiya Federatsiyasi albatta urushdan keyin mana shu urushni va o'tgan olib borilgan Putin davridagi siyosatini, hattoki Yeltsin davridagi siyosatini ham jiddiy tafakkur qilishiga juda ham katta ehtiyoj bor. Tushunyapman, charchatib qo'yapmiz. Eng yomoni bilib turib yana shu ishni davom ettirishdan amitingiz. Xo'p, lekin savollar ko'p. G'azoda urush davom etsa, AQShdagi saylovlardan keyin AQShning yangi prezidenti buni to'xtatishi mumkinmi deb so'rashdi. Bilmadim, ya'ni saylovdan keyin menimcha urush saylovgacha bormasa kerak. Shunday bir optimistik fikrdaman. Ya'ni ungacha aktiv fazasi ungacha tugab qandaydir bir nimalar boshlanadi. Chunki kundan kunga bu nimasi intensivligi tushib boryapti bu urushlarning. Xo'p, Yevropada Isroilning bo'ysunmasligi kuni kelib o'zlariga qarshi ishlash to'g'risida fikr qilinmayapti debdilar. Yana qaytaraman deb. Men hali davom bor desam tugagan ekan. Yevropada Isroilni bo'ysunmasligi kuni kelib o'zlariga qarshi ishlashi to'g'risida fikr qilinmayapti. Bo'ysunmasligini nimani nazarda tutyapti? Gapga kirmasligi mumkin. Ya'ni o'sha urushni to'xtatish bilan bog'liq, endi g'arb degan paytda bir vaqtning o'zida Amerika Qo'shma Shtatlari ham nazarda tutiladi. Balkim endi bu juda ham katta savol, qaysi ma'noda ularga qarshi ishlaydi? Buni tahlil qilish kerak bo'ladi. Xo'p, so'nggi savol. Hamid aka, yechim nimada? Oddiy talabalar qanday yo'l tutish kerak? Ya'ni nima qilaylik? Kun kelib bugungi zo'ravonlik bizni boshimizga tushmasligi uchun sizni o'zingiz boshqacharoq nimadir taklif qilasizmi deb so'rayman. Albatta, hozir hech kim olamshumul qandaydir bir harakatlarni qila olmaydi. Bu yerdagi Isroilning tub yutuqlaridan biri, Isroil va Amerika Qo'shma Shtatlarining tub yutuqlaridan biri bu turli xil darajadagi kommunikatsiyani vujudga keltirganligi nuqtai nazardan. Ya'ni siyosiy institut deganimizda biz kommunikatsiyaning murakkab turini nazarda tutamiz. Ya'ni ma'lum bir harakatlarni doimiy takrorlaydigan bir tashkilotni nazarda tutamiz. Shuning uchun bugun bizning qo'limizdan keladigan, biz uchun imkonli bo'lgan narsa bu mana shu ko'rsatuv ham deylik, shunga xizmat qiladi. Bu o'ziga xos kommunikatsiya, ya'ni jamiyat bilan ma'lum bir muloqot o'rnatish. Deylik, ta'lim sohasida bo'ladigan bo'lsangiz ham mana shu narsani davom ettirish kerak, faqat bu asosiy g'oya, asosiy maqsad sifatida bo'lish kerak. Masalan, G'ayrat o'jaga mana ko'p gaplashamiz-ku, deylik, bu sohaning juda ham o'ta muhim ekanligini tushunib, hayotda ma'lum bir komfortdan ham voz kechishga to'g'ri keladi. Masalan, agar faqat o'zlarimiz uchun ishlaydigan bo'lsak, ko'p o'zimizga ne'matlar yaratishimiz mumkin. Masalan, hali o'rta yoshlimiz, kuch qudratga bor nimamiz, hokimiyat organlarida ham ishlash mumkin. Shuning uchun ma'lum bir narsani maqsad qilib olindimi, o'sha jamiyatga xizmat qilish, shunga butun kuchini tashlash kerak bo'ladi. Bunda ma'lum bir komfortlardan, ma'lum bir ne'matlardan voz kechishga to'g'ri keladi. Lekin o'sha sodda qilib aytadigan bo'lsak, haqiqiy vatandosh oldin jamiyatga, keyin oilaga deb harakat qiladi. Oldin jamiyatga, keyin oilaga. Aslida bu oilaning ham zaif bo'lishini vujudga keltirmaydi. Oila ham nima bo'ladi? Mustahkam bo'ladi. Shuning uchun hech birimiz bir kuchimiz yetmaydigan narsani boshlab qo'yib, yarim yo'lda tashlab qo'ygandan ko'ra jiddiy rejalashtirib, jamiyatga yo'naltirilgan ma'lum bir fidokorlikni talab qiladigan ishlarni juda ham sifatli qilish. Bittasi yozibdi, juda ham kuldik ham. Kichik ishlar degan o'sha Gavelning nimasi bor, g'oyasi va men ko'p takrorlayman. Kichik ishlarni qilib o'zamiz ham kichrayib ketyapmiz degan fikrni bildiribdi. Rosa kuldik. Bo'lmasa katta-katta ishlarni qiling. Katta ishkal qiling, katta kreditlar oling deb ham hazillashdikda. Shuning uchun kichik ish degan paytimizda o'zi aslida mohiyatidan bu rejalashtirilgan va bir-biriga ulangan paytda, ya'ni jamiyatga yo'naltirilganligi nuqtai nazaridan juda ham katta tizimni vujudga keltiradigan ishlar bu o'zi asosida, ya'ni aslida. Masalan, mana shunday bir kichik ishlar boshqalarning qalbida juda ham katta bir
so'nmas g'oyalarni, harakatlarni vujudga keltiradigan ish hisoblanadi. Shuning uchun bunga ham o'ylab ko'rsam, juda oddiy yondashib bo'lmas ekan. Mana shunday harakat qilish kerak bo'ladi.